Demak, hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Pullmaker. Bugun yana Bitcoin va kripto bozorini muhokama qilamiz. Oxirgi bo'layotgan hodisalarni birgalikda ko'rib chiqamiz. Albatta, videoni oxirigacha ko'ringlar. Video unchalik uzoq bo'lmaydi, albatta siz uchun foydali bo'ladi. Ko'rib turganlaringizdek, bu yerda pump va dump allaqachon paydo bo'lgan. Bu kichkina grafik, ya'ni 15 daqiqalik. Demak, mana shu joyda esinglarda bo'lsa, XRP bilan bog'liq yangilik chiqqanda kim bizim Telegram kanalimizda bo'lsa, bu haqida juda ham yaxshi bilishadi, xabarlari bor. Agarda siz u yerda bo'lmasangiz, albatta o'tib obuna bo'lib qo'yinglar, pastda silkasi. Ya'ni XRP sudda yutib chiqyapti va mana shu joyda yangilik bo'ldi, uzoq kutilgan yangilik chiqdi, bozorga esa ijobiy ta'sir ko'rsatdi. Ko'rib turganlaringizdek, Bitcoin ancha tepaga ko'tarildi va uzoq vaqt turmasdan yana pastga qaytib tushdi joyiga. Agarda kim eshitmagan bo'lsa, ya'ni Telegram kanalimizda bo'lmagan odamlar bu narsalardan xabar bo'lmaydi. Bir daqiqa. Mana shu joyda adashmasam, yangilik chiqqanidan keyin, ha, mana yangilik chiqqanidan keyin men darhol ovozli xabar qoldirganman. Bu yerda eshitib ko'ringlar o'tib. Ya'ni shoshilib sotib olmanglar. Nafaqat XRP, umuman boshqa tokenlarni shoshilmanglar deganman. Xato qilib qo'ymanglar deganman. Ya'ni mana shu holatdan ogohlantirgan edim. Ya'ni bu narsa tepaga chiqdim, yana qaytib kelish ehtimoli juda ham katta edi. Kim maslahatga quloq solgan bo'lsa, menimcha hozir zararda emas. Bu yerda o'sha asosan yangilarga ataladi deganman, ya'ni shu ma'noda yangi kirib kelganlar, hali tajribasi yo'q bo'lganlar uchun mana shu ovozli xabar. Tajribasi borlar esa o'zlari juda ham yaxshi bilishadi. XRP bilan bog'liq yangilik, kim bilmasa, SEC bilan sudlashayotgan edi qariyb 3 yildan beri. Demak, XRP tokenini SEC deyaptiki qimmatli qog'oz, XRP esa biz qimmatli qog'oz emasmiz deyapti. Shu bilan sudlashuv boshlangandi. Mana oxiriga yetib kelyapti, lekin hali shoshilish kerak emas. Sud XRP'ni qimmatli qog'oz emas deb tan oldi, lekin bu narsa hali o'zgarishi mumkin. Shuning uchun shoshilish kerak emas, do'stlar. Lekin umuman juda ham yaxshi xabar. Bu qolgan altcoinlar uchun ham katta motivatsiya bo'ladi, ya'ni chunki SEC'ni bilasizlar, yaqindagina juda ham ko'plab asosan hamma altcoinlarni, ya'ni pachti hamma altcoinlarni qimmatli qog'oz deb aytgan edi. Gary Gensler, SEC'ni raisi, esinglarda bo'lsa, bu haqida video ham bo'lgan. Kim ko'rmagan bo'lsa, albatta o'tib ko'ringlar. Demak, umuman bu yerda endi yaxshi yangilik chiqdi. Ha, yangilikdan keyin yana o'z holiga tushyapti narxlar, lekin ba'zi altcoinlarga juda ham kuchli ta'sir ko'rsatdi. Masalan, Solana'ga o'xshagan altcoinlarga. Solana'ning grafikini ko'rib turibsiz, yaqindagina, demak, 15 dollar, hatto eng past 13 dollargacha tushgan edi. Bu yangilikdan keyin 31 dollargacha chiqdi va hozircha ushlab turibdi. Solana nimaga bunaqangi ko'tarildi? Chunki hali aytganimdek, o'sha XRP'ning g'alabasi bu Solana'ga o'xshagan altcoinlarga motivatsiya bo'ladi. Ya'ni sudda yutib chiqishlari mumkin, bular ham sudlashishi mumkin umuman. Solana yana qaytib kelyapti, juda ham xursandman. Solana o'zini tiklab olyapti. 100 dollarning ustiga chiqib olsa juda ham zo'r bo'lardi, ko'ramiz. Hammasini vaqt ko'rsatadi, hech kim bilmaydi. Ertaga nima bo'lishini, lekin bu proyekt ancha kuchli proyekt. Yaratuvchisi ham o'sha ahmoq odam emas, juda ham kuchli odam, o'sha Qualcomm kompaniyasida ishlagan. Qualcomm kompaniyami o'zi Qualcomm? Qualcomm yoki protsessormi, do'stlar, eslatib o'tinglar. Adashmasam, yo kompaniyaning mahsuloti. O'sha telefonlar uchun, Androidlar uchun protsessor chiqaradi. O'sha yerda injener bo'lib ishlagan. Familiyasi Yakovenko edi, adashmasam. Anatoliy Yakovenko degan odam. Demak, umuman loyiha kuchli loyiha. Juda ham umid qilib qolaman bozorda yashab qolish. Umuman olganda hozir medvejiy rynok, ya'ni davom etyapti. Umuman oxiriga yetib kelyapmiz. Biroz yana cho'zilishi mumkin, 1 yil, balki 1,5 yil. Keyin esa baribir tepaga ketamiz. Endi qaysi altcoinlar yashab qoladi, ko'ramiz uni. Hammasini vaqt ko'rsatadi, chunki regulyatsiya bilan hali hammasi hal bo'lgani yo'q. Faqatgina medvejiy rynok, ya'ni ayiq bozoriga keladigan bo'lsak, bu altcoinlar juda ham osongina bu bozorni yashab o'tishadi. Bu pump va dump, agarda katta, demak, grafikda ko'radigan bo'lsak, kunlik grafikda ko'radigan bo'lsak, hech narsa emas.
Ko'rib turganlaringizdek, bu yerda hatto bilinmaydi. Bitcoin o'zini joyida turibdi. Ha, pastga tushishiga sabab deb ba'zilar o'sha Binance bilan bog'liq, Binance birjasi bilan bog'liq xabarlar ko'rsatilyapti. Ya'ni Binance birjasi 1000 ta yoki qanchadir o'zini ishchilarini ishdan bo'shatayapti. Bu bilan birgalikda yana ishchi olyapti. Umuman Binance bilan bog'liq negativ yangiliklar bor. Shuni hisobiga pastga tushdi deyishyapti, lekin ko'pam ishonmayman bu xabarga, chunki Bitcoinni bu darajada pastga tushirmasligi kerak Binance bilan bog'liq bu yangiliklar. Binance hozirda yuridik tarafdan menimcha odamlar yig'iyapti, chunki Binance'ga hozirda yaxshigina bosim, hujum bo'layapti Binance birjasiga. Bu arada likvidatsiyalar juda ham yaxshi ketyapti, bu narsani ko'rsatishni kerak yo'q, o'zingiz kuzatishingiz mumkin. CoinGlass to'g'ri talaffuz qila olgan bo'lsam, mana shu saytda hammasi ko'rsatilgan, ko'rib turibsiz. Kechagi pump i dumpda ko'rib turibsiz qancha pul ketgan. Juda ham katta summa. Bu yerda hamma pulini yo'qotdi, ya'ni shortistlar, longistlar hamma pulini yo'qotdi. Faqatgina birjalar pul ishladi. Kim biladi birjalarni, katta-katta birjalarni kitlarni o'zi manipulyatsiya qilayotgandir. Yangilikni esa bahona qilib ko'rsatishlari mumkin. Bu arada esa Robert Kiyosaki har doimgidek Bitcoin uchun, ya'ni za Bitcoin, Bitcoin tarafda xuddi o'sha Michael Saylor kabi bu yerda har doim, ya'ni har doim bitta gapni takrorlaydi: oltin, kumush va Bitcoin sotib olinglar. Oltin, kumush va Bitcoin sotib olinglar. Har doim shu gapni takrorlaydi. Lekin bu yerda har doimgi gapdan tashqari ozgina prognoz bor. 120 ming dollarga chiqishi aytilyapti. Ya'ni Robert Kiyosaki shunday deb hisoblaydi. Robert Kiyosaki Bitcoin достигает 120 тысяч долларов уже в следующем году. Ya'ni keyingi yilda 120 millionga chiqadi. Kechirasizlar, 120 mingga chiqadi, deyapti. Ko'ramiz, juda ham xursand bo'lamiz. Aytgancha, Bogati papa, bedni papa bu kitobni albatta o'qinglar. Bu kitobni muallifi. Kitob juda ham zo'r. Ko'p narsani tushunib olasiz. Ha, bu yerda yana BRICS haqida gap ketyapti. BRICS haqida gapirib o'tgan, bir daqiqa. BRICS'ni juda ham yaxshi bilasizlar, bilmaganlar uchun. Bu shunaqangi: Braziliya, Rossiya, India, China, ya'ni Xitoy va Afrika. Bu yerda ko'rib turibsiz, hamma birlashgan va shunday tashkilot hosil bo'lgan BRICS. Endi bu tashkilot o'zlari o'rtasida o'zaro yangi valyuta qilish maqsadida, shunaqangi xabarlar bor. Yaqinda summit bo'ladi, avgust oyida 24 yoki 23-sida bo'ladi, adashmasam. U yerda mana shu mavzu muhokama qilinishi kerak. Endi tasavvur qilib ko'ring, mana shu katta gigantlarni o'zlarini o'rtasida boshqa bir valyutasi bo'lsa, xuddi yevroga o'xshagan. Yevropada yevro bor, bilasizlar. Bu yerda ham xuddi shunga o'xshagan valyuta bo'ladigan bo'lsa va bir-biri bilan tashqi savdolarni mana shu valyutada, dollarda emas, mana shu valyutada amalga oshiradigan bo'lsa, bu dollarni kuchini ancha pasaytiradi. Dollar hozirda, bilasizlar, juda ham kuchli valyuta. Nimaga? Chunki dunyoda 88% tranzaksiyalar, pul o'tkazmalar, международный, ya'ni xalqaro pul o'tkazmalari dollarda qilinadi. 88% do'stlar, bu yaqqol monopoliya. Va dunyo rezervi, ya'ni dunyodagi mamlakatlarning o'sha zaxiralari 58-59% ini dollar tashkil qiladi. Bu albatta o'z-o'zidan dollarni juda ham kuchli valyutaga aylantiradi. Monopoliya bor yerda esa hech qachon sog'lom bozor bo'lmaydi. Albatta men siyosat mavzusiga kirishni xohlamayman, lekin bu juda ham yomon, chunki Amerika uchun hamma narsa tekinga kelyapti. Tekinga yashashyapti Amerika, chunki pullari juda ham kuchli, pullarni har doim pechat qila olishadi. Yaqindagina o'zlarini limitiga yetishgan edi, o'sha qarz bo'yicha 32 trillion 300 milliardga shuncha qarzi bor Amerikani. Va undan ko'p qarz ola olishmasdi. Endi esa 25 yil 1 yanvargacha mana shu limitni ko'tarib qo'yishdi, xohlagancha yana pechat qilishadi. Qaraylar, sizlar yoki bizni davlat, shunaqangi mayda davlatlar qiynalib yashayotgan bir paytda Amerika tekinga yashayapti. Mana shu holat yuz beradigan bo'lsa va SHOS bor, SHOS tashkiloti bor, bilasizlar, bizni mamlakatlar kiradi. Ular ham mana shu, demak, BRICS'ni savdo nimasiga kirsa, sistemasiga kiradigan bo'lsa, ana shunda konkurent paydo bo'ladi, dollarni kuchi ancha pasayadi. Umuman dunyodagi notinchliklarni hammasi dollar orqasidan keladi deb hisoblayman men. Nimaga? Chunki ular xohlagancha
dünyada resurs satıp alışları mümkün. Xohlagancha, xohlagan joyida har xil ishlarni bajarishlari mümkün. Tushundingizmi bo'layman. Men yaqqol bu yerda ism yoki qandaydir nom aytmayapman. Bilasizlar, hozirgi notinchliklarni. Demak, bu juda ham yaxshi xabar men uchun. Men shaxsan qo'llab-quvvatlayman. O'zlarining valyutasini qilishlari kerak, shart va zarur. Bu arada esa indekslar juda ham yaxshi o'sish ko'rsatyapti. Amerika ekonomikasi sekin-asta o'zini holatiga qaytib kelyapti, chunki yaqin oragacha juda ham yomon edi. Demak, ko'rib turibsiz, bu yerda esingizda bo'lsa, oldingi videolarda ko'p ko'rsatganman mana shu joyni, mana shu klinni. Bu yerdan chiqqanmiz, retest qilganmiz, keyin esa tepaga qarab uchganmiz. Mana shu indeksni, ya'ni S&P 500 indeksini o'sishini o'sha gigant, demak, kompaniyalar ta'minlanyapti. Apple, Microsoft yoki shunga o'xshagan Alibaba, bilasizlar, katta gigantlarni ko'rib turibsiz, yaxshigina o'sish ko'rsatyapti. Lekin baribir kripto, Bitcoin oldida bunaqangi o'sishlar hech narsa emas. Bu esa Tesla'nın aksiyasi, to'g'rirog'i grafigi. Esinglarda bo'lsa, short video qilganman. Yo'q, short videoni men keyin eslatib qilganman. Undan ham oldin video bo'lgan. Xuddi mana shu joylarda video qilganman. Hozir Tesla'ni sotib olish uchun juda ham qulay vaqt. Sotib olinglar, pushaymon bo'lmaysiz. Ko'rib turibsiz, mana shu urivinni ko'rsatganman o'sha paytda chizib va mana shu joyda edi adashmasam. Aytgancha ekranlaringizda bu Tesla'ni grafiki, Tesla aksiyalarini hozirda juda ham arzonlab qolgan. Hozir sotib olinadigan joyi nimaga? Chunki Tesla bu bizning kelajagimiz. Kelajakda hamma yerda elektronli avtomobillar bo'ladi yoki elektromobillar bo'ladi. Shuning uchun Tesla'ni hozirda eng sotib oladigan joyi. Kimni qiziqtirsa, marhamat, bu siz uchun g'oya. Mana shu joyda 135-30 dollar atrofida kim sotib olgan bo'lsa, hozirda yaxshigina foydada bo'lgan bo'lardi. Ya'ni meni gapimga, meni maslahatimga kirgan odam. Umuman, ozgina bu yerda maqtanib qo'ymoqchiman. Bu yerda sotib olish, kirish joyini bilish uchun unaqangi aqlli yoki geniy bo'lish shart emas. Juda ham yaxshi ma'lum edi, chunki ko'rib turibsiz, bu yerda shunaqangi o'ziga xos urivin bor edi. Urivinga keldi, tushdi va mana shu joyda ozgina turib, yana qaytib chiqib ketdi. Hozir esa ko'rib turibsiz, ancha tepaga chiqib oldi. Tesla'ni, Tesla kompaniyasini aksiyalari. Demak, Larry Fink'ning fikricha, kriptovalyuta deydi, har qanday aktivdan o'zib ketadi, ya'ni har qanday aktivni ortda qoldiradi. BlackRock bu juda ham katta gigant, 9 trillion kapitalizatsiyasi bilan mana shu kompaniyani, demak, raisi, direktori mana shunaqangi fikr bildiryapti. Oldin bu negativ fikrda edi bu odam kriptoga qarshi, hozir esa sekin asta pozitiv fikrga o'tayapti. Ya'ni bu ko'rinib turgan narsa kriptovalyuta, asosan Bitcoin har qanday aktivni ortda qoldiradi, chunki Bitcoin juda ham oson, juda ham kerakli bo'lgan texnologiya. Endi esa mavzuga ozgina tepadan qaraymiz. Bu yerda ko'rib turganlaringizdek, har qanday, ya'ni oldingi bo'lib o'tgan ayiq bozorlari ko'rsatilgan, necha kun davom etgan, umuman grafikdan bilishingiz mumkin. Hozir esa eng uzun ayiq bozori davom etyapti. Bu degani, demak, tepaga chiqish vaqti keldi, ya'ni oxirlab kelyapti. Ayiq bozori oxiriga kelyapmiz degani. Shuning uchun kim agarda miyasini ishlatsa, kelajakda yaxshi foyda qilishlari mumkin. Bu narsa yaqqol grafikda ko'rinib turibdi. Va bu yerda yana ko'rishingiz mumkin, Bitcoin har qanday aktivdan yaxshi. Ko'rib turganlaringizdek, har qanday aktivdan yaxshi. Qaysi yili qancha foyda berganini ko'rishingiz mumkin. Bu yerda 3Q, ya'ni 3ta Q bu, demak, texnologiya sektori. Ko'rib turganlaringizdek, va bu yerda ba'zi o'sha hammasini bilmayman albatta, fondlar bor. Fond yoki o'sha indekslar. Ko'rib turganlaringizdek, ko'rishingiz mumkin, Bitcoin hammasidan yaxshi foyda bergan. Har doim hammasidan yaxshi foyda bergan. Yo'lni esa biz hali boshidamiz. Buni esa bizga Michael Saylor taqdim qilyapti. Twitterdan Michael Saylor kim ekanini juda ham yaxshi bilasizlar. Bu ham Bitcoin maksimalist. Yana bitta rasm bu yerda ko'rishingiz mumkin, halving. Har bitta halvingni oldingi tarixlarda juda ham oddiy ko'ringan. Har bitta halvingdan keyin narx har doim ko'tarilgan, qaranglar. Bu yerda 12-yilda narx ko'tarilgan, demak 16-yilda narx ko'tarilgan,
va 20-yilda narx ko'tarilgan yaqinda. Mana shu joyda biz kirib keldik yigitlar. Ko'pchilik mana shu joyda kirib keldi. Endi esa bu yerda yana halving oldimizda 24-yilda. Mana shu o'rtada, mana shu kanalda bo'lishimiz mumkin. Undan keyin halvingdan keyin ancha tepaga ketib qolamiz. Demak, yigitlar bizni qiladigan ishimiz sotib olamiz va hold. Faqatgina hold. Hold so'zini kim bilmasa, bu saqlash, ya'ni uzoq muddatga saqlash deyiladi. Bitcoin eng ishonchli, shuning uchun har doim Bitcoinga ishonamiz. Yigitlar, har xil shitcoinlarni sotib olmanglar, iltimos, har xil shitcoinlarni taklif qilib yozmanglar menga. Bu tokenni bilasizmi? Bu tokenni bilasizmi? Kerak emas shitcoinlarni taklif qilish, ya'ni yoki so'rash. Faqat Bitcoinga ishoninglar, bo'ldi. Trading yoki shunga o'xshash tema, bu boshqa bir tema. Sizni kapitalingiz mana shu faqatgina Bitcoin va Ethereumda hosil bo'ladi. Faqatgina Bitcoin va Ethereumda hosillanishi, shakllanishi kerak xolos, bo'ldi. Boshqa altcoinlarga ishonmanglar, ishonib o'tirmanglar. Men haligacha mana ko'rib kelyapman altcoinlarda. Agarda siz vaqtida ishlashni bilmasangiz, juda ham riskli, ya'ni pulingizni yo'qotishingiz mumkin. Pulingiz o'sha katta beton, sementdan qilingan, o'sha temirdan qilingan seyfda bo'lishini xohlasangiz, siz Bitcoin sotib olishingiz kerak bo'ladi. Albatta, bu maslahat emas, chunki hozirda maslahat berib bo'lmaydi odamlarga. Umuman bu meni shaxsiy fikrim. Shu bilan videoni yakunlayman yigitlar. Ko'p gapirib yubordim, lekin juda ham foydali bo'ldi deb o'ylayman. Keyingi videolarda ko'rishguncha hammaga sog'lik, salomatlik tilab qolaman. Telegram kanaliga o'tishni unutmanglar. Ssilkasi pastda. Demak, keyingi buqa bozorlarida ko'rishguncha hammaga sog'lik, salomatlik, albatta katta foyda va katta prebil.